Yurttaşlarımız arasında sağlam turmuş tarzını keng tatbiq etish ve ommaviy sportni yanada rivojlantirish maqsadida Chilonzor tumanidagi aholi vakillari, xotin-qizlar, sportchi yoshlar ishtirokida 5000 qadam yurish marafoni tashkil etildi. Yurish inson salomatligi uchun muhim bo'lgan jarayondir. Shu bois shifokorlar ko'proq piyoda yurishni tavsiya etadi. Umrni uzaytirishning eng tabiiy yo'li ham aslida sayr qilishdir. Inson salomatligi doim birinchi o'rinda. Tabiat musaffoligi, atrof muhitning obod va ko'rkam qiyofa kasb etishi esa sog'liq uchun yana bir omil. Shu maqsadda poytaxtimizning Chilonzor tumanida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari va tegishli tashkilotlar mas'ullari ishtirokida ekologik hashar tashkil etildi. Hududlar obod etilib, yashil makon umummilliy harakati doirasida daraxt ko'chatlari o'tkazilib, manzillar ko'kalamzorlashtirildi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida tashkil etilgan 5000 qadam aksiyasi minglab yurtdoshlarimizni o'z atrofiga jamladi. Oqtepa maydonida erta tongdan start olgan yurish marafonida mahalla faollari, ta'lim muassasalari, harbiy xizmatchilar, yoshlar umuman keng jamoatchilik faol ishtirok etdi. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi aslida insonlar manfaatiga, yurtdoshlarimiz, xalqimiz ko'nglini ko'tarishga xizmat qiladi. Yurish marafoni tuman aholisining kayfiyatiga ko'tarinkilik ulashdi. Biz yoshlarimizga ergashib kelsak, yomon bo'lmaydi. Sağlık tıkladı, ben böyledi, bekarçılıydım, halis böyledi, peşkem kere işke, hakimiyet ki, uydu, yaşı. Nabirelerin gitme hemen şu soğlam durmuşlardı, yoruya kılıç maksadı, piyoda yoruş. Bize bir nabiremiz var, kara bel bağlı, yakında bir kaptıda oladı, kerete bu işe. Kurup durmuşlar, nuranilerimiz hem var, bu 5000 kadem layıkası da uzlarına faul iştirakilerle iştirak edip gelişmekte. Maksadımız bitti, sağlam durmuş tarzı, sağlam hayat ve cemiyetimizde en asosiy. Nuroniylarning ham o'rni, mavqei ham kuchli bo'lganligidan dalolat beradi. Va albatta bugungi kunda yoshlarimiz ham nuroniylardan o'rnak olib, o'zlarini mana shu sportga o'zini albatta bag'ishlab, ertaga bayrog'imizni baland qilib ko'taradi. Chilonzor tumanidagi hasham o'tkazib kelinadigan 5000 qadam loyihamizdan navbatdagi marafon o'tkazildi bugun. Mana tibbiyot xodimlarini taqdirlash faol ishtirokimiz uchun 5000 qadam rioya qilgan holda uyimdan ishxonagacha bo'lgan masofa deb kelaman. Aholi xursand, ko'rib turibsizlar, havo ham yaxshi. Bugungi 5000 qadamimizdan xursandmiz. Qayd etish kerak, insonning salomatligi avvalo uning harakatlariga bog'liq. Ko'p harakat, piyoda sayr qilish yurak-qon tomir kasalliklarining oldini oladi. 5000 qadam aksiyasi aholini jismoniy faollikka undagani bilan ahamiyatlidir. O'ziga xos ko'tarinki kayfiyatda o'tgan aksiya katta gala konsertga ulanib ketdi. Mana bugun biz kutboy kechasi darsida bo'ldik. Endi kechki payt tashrif qilayotgan bunday tadbirlar madaniy hordiq chiqarishga juda ko'p yordam beradi o'ylayman. Juda ham yaxshi. Elimiz ardog'idagi san'atkorlarning chiqishlari, dildan suhbatlar yurtdoshlarimizga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi.